Yo, boshimni qotirma, bormayman men. Yangi yilda bormadingiz, tug'ilgan kunlarida bormadingiz. Hech bo'lmasa hayitda birrovga borib keling, dadasi. Nimaga tushunmaysan? Seni uying menga begona bo'lsa, ota-onang oldida iynani ustida o'tirganday bo'laman. Вообще noqulay. 20 minutgina o'tirasiz, bo'ldi, keyin ketaverasiz. Bo'ldi, kallani qotirma, bir minutga ham bormayman. Gap tamom, vassalom. O'z uyiga mehmonim qizim, borgan joyingga toshdek qotgin. Agar bizni rozi bo'lsin desang, qayni qaynotangni rozi qilgin, bolam. Voy, hali ham tayyor bo'lmadingmi? Qayerga boramiz? Nima lattalanadi bu? Ota-onang ko'rgani boramiz, bo'l. Xo'p, xo'p. Aytgancha, qancha desam ham bormayman deb, qanday birdan boradigan bo'lib qoldingiz? Xotin, sen tug'ilib o'sgan uyingni, ota-onangni men uchun tashlab kelding. Begona demasdan ota-onamni xizmatini qilyapsan. Sen meni deb butun umr begona uyda yashashga rozi bo'lganingda, men seni deb 20 minut ota-onangni xursand qilib kelmasam, noto'g'ri bo'ladi deb o'yladim. Parizga shukur. Erkak kishi uchun ota-onasi qanchalik aziz bo'lsa, ayollarga ham ota-ona shunchalik aziz deydiganlar bitta like bosib qo'yamiz. Shirin so'zga joni fido ayoldir u. Ayoldir.